Keyingi savolimiz yo'l patrul xizmati xodimi meni to'xtatganda avtomobilim salonidan tushishimni talab qilishga haqlimi deb so'rashdi. Aytib o'tishimiz kerak, ijtimoiy tarmoqlarda ham aynan ushbu mazmundagi ko'plab videolarga ko'zimiz tushadi. Bevosita shu holat muhokama qilinganini ham ko'ramiz. Demak, amaldagi qonunchilikka asosan Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimi transport vositasini to'xtatganda haydovchi va yo'lovchilardan transport vositasi kabinasidan chiqishni faqatgina quyidagi hollarda talab qilishga haqli. Ya'ni transport vositasidagi texnik nosozlikni va yuk tashish qoidasi buzilganligini bartaraf etish maqsadida haydovchi transport vositasini mas holda boshqarayotgan deb hisoblashga yetarli asoslar mavjud bo'lganda, transport vositasining dvigatel va agregat qismlari raqamlarini ro'yxatlash hujjatlarida yozilgan raqamlar bilan farq aniqlangan taqdirda bevosita haydovchi ishtirokida solishtirish maqsadida transport vositasiga tegishli hujjatlar yoki unda olib ketilayotgan yuk hujjatlari mavjudligini tekshirish zarurati yuzaga kelganda haydovchi yoki yo'lovchi jinoyat sodir etganlikda gumon qilinayotganda haydovchining transport vositasi kabinasida kabinasida bo'lishi yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga tahdid solishi mumkin bo'lgan hollarda, ya'ni haydovchining ruhiy holatiga, yoshiga, sezgirlik va e'tiborni susaytiradigan dori vositalari ta'sirida yo'l harakati xavfsizligiga tahdid soladigan darajadagi charchoqlik va betoblik holatida transport vositasini boshqara olishiga shubha qilgandagina ularni bevosita salondan tushishlarini talab qilishi mumkin. Jismoniy nuqsoni sababli haydovchining transport vositasi kabinasidan chiqish imkoniyati cheklangan holatlar esa bundan mustasno hisoblanadi.